Mana bu dunyodagi eng qimmat Mercedes o'rtoqlar. Ha, to'ppa-to'g'ri eshitdingiz. U qandaydir avtomobil emas, balki Dubay shahrining markazida qurilayotgan ushbu bino hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham zamonaviy, juda ham chiroyli, ta'riflashga til ojiz. Ushbu proyektning umumiy qiymati taxminan 1,5 milliard dollar o'rtoqlar. Tasavvur qilyapsizlarmi? Nega bu dunyoda yagona, nega investitsiya qilish uchun bu eng zo'r proyektlardan biri? Sababi ushbu brendning kuchi bu yerda proyektda uy-joylarning narxini o'sishiga juda katta ta'sir qiladi. Bundan tashqari o'rtoqlar, yer yuzida minglab Mercedes avtomobillari bor, lekin Mercedes turar joy majmuasi dunyoda yagona, dunyoda bitta. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli. Qulayliklari, mana bu yoqda basseynlari bor. Katta yo'lning shundoqqina labida joylashgan. Dubay shahri markazi downtown Burj Khalifaga bir necha daqiqalik masofada joylashgan. Bu yerda uy-joylarning boshlang'ich narxi taxminan 3,5 million dollardan boshlanadi. Hoziroq bizga murojaat qiling, ushbu proyekt haqida sizga to'liq batafsil ma'lumot beramiz.